Dizana terenze gumin 2000 grabar. Kupçilik talabiga binoan, gumin 2000 grabarda ham videosini obzor qilishga qaror qildik va ko'pchilik albatta biladi, 2016, 17, 18, 19 va 20 yillarda chiqqan gumin. Ushbu qo'limdagi aromatisi 2021 yilda chiqqan, o'ta boy sostavga ega bo'lgan sitrus aromatli, juda ham bir kuchli, bir stoyk jihatdan ham, shlef jihatdan ham ajoyib aromatlardan bo'ladi. Ko'rib turganingizdek ko'rinishi ham ajoyib, dizayn juda ham zo'r ishlangan. Hadyalarga ham uyaltirib qo'ymaydi. Agar imkon bo'lganda edi, men bu aromatni nafaqat sepish, balkim ichgan ham bo'lardim. Chunki juda ham bir sochni, juda ham bir ajoyib sitrusni o'zida jamlagan. Bunda boshlang'ich notalarda o'sha ananasni, bergamot, shu bilan birgalikda apelsin va mandarinni ham uchratishingiz mumkin bo'ladi. Jasmin va sandalni hamda ud daraxtini uchratasiz. Albatta ko'proq bunda sitrusni uchratasiz. Ushbu qo'limdagi atirning stoykisiga keladigan bo'lsak, kamida xudo xolasa bir sutka, shaxsan o'zimizni mijozlardan kelib chiqqan holat aytadigan bo'lsam, ular 2 kun, 3 kun va 4 kunlab ham deganlari bor. 4-chi kunda o'zi yo'qolib qoldi, lekin 3 kun zo'r turib berdi deganlari ham bor. Albatta maslahat bergan bo'lardim, boshlanishda 10 ml quydirib ishlatib ko'rishingizni va agar ma'qul kelsa, keyin qo'rqmasdan bitta butunni sotib olasiz, chunki har qanday atir zo'r bo'lmasin, balki u sizga yoqmasligi mumkin, sizning didingiz boshqa bo'lishi mumkin. Va albatta bizda yetkazib berish xizmatlari ham bor, butun O'zbekiston bo'ylab. Marhamat qilib, o'zingiz direktdan yozishingiz yoki qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Siz bilan aroma stilistri shot bo'ldi.